Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli dinleyiciler, görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyadaki bulu vatkan kün tertiki haberlerine huzuruna sunumuz. Kanalımızda dıktanlar ekranımızı bozsun. Xitay Kompartiyasının alahidi günü yakınlaşkanda Beijing ciddiçilik ketoldi. Fransiya xalqaro radiosi to'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Xitoy Kompartiyasi hokimiyatining 70 yillik munosabati bilan Beijingdagi har qaysi doiralar jiddiychilik ichida tayyorlik qilishga boshlagan. Bu yil 1-oktyabr Xitoy Kommunist partiyasining istibdod hokimiyatining 70 yilligi bo'lib, bu kunning yaqinlab qolishi va Xongkongdagi namoyishning hozirgacha davomlashishiga ergashib, Beijingning bexatarligi Xitoy doiralari eng ko'ngil bo'layotgan masalaga aylandi. Xabarda ko'rsatilishicha, Beijingdagi bexatarlik tekshirishi burunqiga qaraganda texnik kuchaygan bo'lib, qarovul punktlarida kechki kunduz odam o'tilmagan. Kuzatish kameralari azaldan ko'p bo'lgan Beijing shahriga texnik ko'pligan kameralar o'rnatildi. Beijingga tiz yo'llanma va pochta orqali selingan mollarning chuqum X nurliq tekshirishdan o'tkazilishi kerakligi talab qilindi. Tiananmen maydonida o'tkazilgan harbiy paradni rapetis qilish uchun atrofdagi cho'ng yo'llar nechta qatim to'liq to'sib etilgan bo'lib, aholilarga iyg'ir qolaysizliklarni keltirib chiqargan. Bildirilishicha, Tiananmen maydoniga necha kilometr keldigan Beijing ishchilar tantarbiya maydoniga harbiy bronoviklar va tanklar to'xtatilgan bo'lib, yaqin joylardagi bazmixonalar, mehmonxonalar va restoranlarning hammasi majburiy taqib etilgan. Bulardan sirt, Xitoydagi tor aloqaga aloqador tekshirishlar ham alohida kuchaytirilgan bo'lib, Xitoy doiralariga kompartiyaga qarshi gap-so'zlar tazilinib mangan. Ishlatkichilari eng ko'p bo'lgan Sina mikrobilogida necha kun ichida 15 mingdan ortiq yozma o'chirilib, 1500 ga yaqin hisobot taqib etilgan. Kuzatkichilar Beijingdagi jiddiychilikning xotir kunni tabriklash emas, balki cho'ng bir opatning oldini olish uchun tayyorlik qilganga o'xshab qolganligini bildirishmoqda. Amerika Xitoy orasidagi urushning Tayvanda boshlanishi mumkinligi ilgari surildi. New York vaqti kesining tunilgan Eston yozuvchisi Nikolas Kristof 4-sentabr kundagi maqolasida Xitoy bilan Amerika orasida agar urush qo'zg'ilib qolsa, buning Tayvan sababidan boshlanishi mumkinligini bildirdi. U urush mana shundoq boshlanishi mumkin nomli maqolasida hozir Tayvan bilan Xitoy rejimi orasidagi ziddiyat barg'onsiri keskinlashayotganligini va Xi Jinpingning keyingi bir qancha yil ichida Tayvanga qarshi talvilarcha harakat qo'llanish ehtimolligining yuqoriligini ilgari surgan. Va buning tabiiy holda Amerikanimiz ziddiyat ichiga so'rab kirdiganligini bildirgan. Nikolas Kristof apandining bayon qilishicha, Tayvan tashqi ishlar ministri Joseph Wu uningga hozir Tayvandagi har darajalik amaldorlarning Xitoydan qattiq andisha qilayotganligini, chunki Xitoyning iqtisodiy taraqqiyotidagi ostilash va boshqa masalalarga qarata diqqatni burash uchun Tayvan masalasini ko'tarib chiqish orqali diqqatni burashga urinish ehtimolining yuqoriligini aytgan. Uning bayon qilishicha, Tayvan amaldorlari Xitoyning qurolli urushidan emas, balki uning Tayvanning internet aloqa tizimlariga va Tayvanni to'k bilan ta'minlaydigan tizimlarga xakerlik hujumi qilishga o'xshash vositalarni qo'llanib turib, Tayvanda ma'lumotchilik paydo qilish orqali uni tiz piktirish mumkinchiligidan andisha qilmoqchi ekan. Tayvan harbiy doiralari bo'lsa, bundoq ahvollarga urush bilan javob qaytirishni yoqlaydi ekan va bu Xitoyning Fujian o'lkasiga havo hujumi qo'zg'ashni o'z ichiga oladi ekan. Aktor Nikolas Kristof prezident Trampning bugungacha Tayvanni qo'llab kelganligini, ammo bu masalada Xitoy urushni boshlamagacha Tayvanning Amerikani urushga boshlab kiradigan harakatlardan amal bor saqlanib, uning o'rniga Xitoyni chekindirish rolini o'ynaydigan qadamlarni tashlashi kerakligini eskartgan. Aktor yana Xitoy Tayvanning elektr tizimiga ziyon bersa, Amerika mo Xitoyning Shanghai qatorliq cho'ng shaharlarini tok bilan ta'minlashni palaj holiga tushirib qo'yishdek vositalar orqali Xi Jinpingga agar sen Tayvanning erkinligiga daxl qilsang, u holda buningga nihoyatda iyg'ir badal to'laysan degan signalni uchuq yetkizish kerakligini eskartgan. Merkelning Xitoy ziyoratida ilgariki maydonida ching turishi talab qilindi. Amerika Birlashma Agentligining bugungi xabarida ma'lum bo'lishicha, Amerika tashqi ishlar amaldori Germaniya bosh ministri Angela Merkelni Xitoy ziyoratida Xitoyga qarshi maydonida ching turishga chaqirdi. Xabarda Germaniya bosh ministri Angela Merkelning juma kuni bir qism Germaniya korxonachilarini boshlab Xitoyga ziyoratga boradiganligi, Merkelning Xitoy safari oldida bir qancha davlat va tashkilot rahbarlarining uning Xitoy ziyoratida Xitoyga qarshi maydonda ching turishga chaqirganligi, buning ichida Amerika tashqi ishlar amaldorining ham bor ekanligi bildirildi.
Ma'lum bo'lishicha bir qism siyosiy tahlilchilar Xitoy ilgari Hong Kong dunyo savdo tashkiloti haqida Birlashgan Millatlar tashkilotiga qilgan va'dalariga amal qilmaydi qolmasdan, balki Tibet va Sharq Turkistonda kishilik huquq tajovuzchiligi qilyotdi. Xitoy kommunistlarining bu xil siyosati Germaniyaning qimmat qarishiga qarshi turadiganligining ifodasi deb tahlil qilish orqali Angela Merkelni Xitoyga qarshi maydonda ching turishga undagan. Pokistonda Xitoyning zo'riyotgan ta'siriga qarshi norozilik namoyishlari o'tkazildi. 4-sentabr chorshanba kuni Qozog'istonda Xitoyning zo'riyotgan ta'siriga qarshi namoyishlar yuz berdi. Namoyishchilar hukumatdan Xitoy mablag' solgan zavod korxona qurilishlarini to'xtatishni talab qildi. Reuters agentligining xabaridan qaraganda bu namoyishlar oldi bilan yakshanba kuni Qozog'istonning g'arbidagi kichik sanoat shahri bo'lgan Jang'a o'zinda boshlangan. Shu kuni 100 atrofida bo'lgan namoyishchi soni dushanba kuniga kelganda 300 dan oshib ketgan. Chorshanba kuni bo'lsa namoyishlar Qozog'iston poytaxti Nur-Sultonga va eng cho'ng shahri bo'lgan Olmaotaga kengaygan. Xabarda ma'lum bo'lishicha chorshanba kuni Olmaota shahrilik hukumat oldiga yig'ilgan namoyishchilar qo'llarida Xitoy zavodlari kirmasin degan shuar taxtalarini ko'tarishib namoyish qilgan. Reutersning xabarida bildirilishicha Xitoy zavodlariga qarshi bu namoyishlarga Xitoy shirkatlarining rayondagi qurilishlarining mushitni bulg'ishi va bu zavodlar yerlik xalqdan ishchi qabul qilmay, Xitoylarni akilib ishqa o'rinlashtirganligidan uning yerlik xalqqa hech qanday foydasining bo'lmasligidek omillar bevosita sabab bo'lgan. Ammo shuning bilan birga yana Xitoyning Qozog'istondagi siyosiy ta'sirining eshib berishi va Xitoyning Sharq Turkistonda atalmish radikallikni tugatish nomi ostida 3 milliondan ko'proq Uyg'ur va Qozoq qatorliq yerlik millatlarni lagerga qamab zulm qilishimi Qozog'istonda Xitoyga nisbatan norozilik kayfiyatining kuchayishiga sabab bo'lmoqda ekan. Yaqinda Qozog'iston doiralarining Sharq Turkistondagi lagerlar masalasini dunyoga oshkorlashda rol o'ynagan faoliyatchi Serikjon Belash o'g'lini qo'lga olishimi Xitoyning Qozog'istondagi ta'sir kuchining natijasi deb qaralgan edi. Serikjon Belash o'g'li keyin shartlik holda qo'yib berildi. Tayvanda Tayvan Sharq Turkiston jamiyati qurildi. Xitoy rejimining Uyg'urlarga qaratgan bostirishi kuchayib, Sharq Turkistonning vaziyati xalqaro taratquvlarda qiziq nuqtaga aylanishi va Uyg'ur tashkilot faoliyatchilarining Sharqi Janubiy Osiyo allarida Uyg'ur masalasini davomliq o'ngiltishi natijasida yaqinqi bir qancha yilda Tayvanda Uyg'ur milliy harakatini yaqindan qo'llaydigan faoliyatchilar barg'ancha ko'payishga boshlandi. Bundan bir qancha yil ilgari Uyg'urlarni qo'llovchi obzorchi Lin Baohua apandi qatorliqlarning tashabbusida Tayvan Uyg'ur do'stlik jamiyati qurilgan edi. Bu yil 1-sentabr kuni yana bir turkum tayvanlik faoliyatchilar Tayvan Sharq Turkiston jamiyati qurilganligini e'lon qildi. Erkin Osiyo radiosining xabarida bildirilishicha, Dunyo Uyg'ur qurultayining Yaponiyadagi vakili Yaponiya Uyg'ur jamiyatining boshlig'i Ilham Mahmud apandi radioga ma'lumot berib, Tayvanda Tayvan Sharq Turkiston jamiyati qurilganligini bildirgan. Ilham Mahmud apandining bildirishicha, mazkur tashkilotni quruvchilar yaqinqi yillarda Dunyo Uyg'ur qurultayining faoliyatlariga hamkorlashib, Uyg'ur milliy harakatini yaqindan qo'llab kelgan bir turkum tayvanlik faoliyatchilar bo'lib, ular 2019 yili 2 oy mazgilida tashkilot qurish talabini Tayvan hukumatiga iltimos qilgan. Bu yil 4 oy mazgilida ularga 6 oy ichida tashkilot qurishi bo'lganligi haqida tasdiq tushgan. 1-sentabr kuni 20 dan ortiq hay'atning qatnashishi bilan Taybey shahrida qurilish marosimi o'tkazgan. 4-sentabr kuni Xochavdon apandi va Jomeli xonimlarmi muxbirning ziyoratini qabul qilib, Tayvan Sharq Turkiston jamiyatining qurilishi va qurilish maqsadi haqida so'ralgan savollarga javob bergan. Xochavdon apandi tashkilotning maqsadi haqida to'xtalib, bundoq degan: "Biz Tayvanning qonuni bo'yicha iltimos qildik. 4-oyda iltimosimiz tasdiqlangan uqtirish tushdi. Tashkilotimizning qurilish maqsadi to'r bekitimizda 3 mazmunga yig'incha qilinib e'lon qilindi. Birinchi maqsadimiz Tayvanda odatdagi kishilar faqat Xinjiang deganda bu atalg'uning aslida Sharq Turkiston degan joy ekanligini bilmaydi. Shuning biz birinchi qadamda Tayvandagi avomga bu joyning asli nomining Sharq Turkiston ekanligini bildirishni maqsad qildik. Ikkinchi maqsadimiz Xitoy rejimining Sharq Turkistonda yurgizayotgan milliy assimilyatsiyadan iborat buzg'unchilik harakatini ayiblash. Uchinchi maqsadimiz bizning hukumatimizni munosabatlik siyosat belgilamalarini chiqarib, Uyg'urlarga amaliy yordam berishini amalga oshirish. Xochavdon apandi tashkilotning asosliq a'zolari orasida Uyg'urlarmi bormi degan savolga javob berib, hozircha tashkilot a'zolarining yerlik tayvanliklardan tarkib topganligini, ularning orasida nashriyat, axborot va ijtimoiy tashkilotlardagi har soha kishilarining borligini bildirdi.
Xitoy hakkerleri Uyghurlarning uchurini o'g'irlash uchun chet eldagi telegraf shirkatlariga mo hujum qilgan. Reuters agentligining tunugunki xabarida bildirilishicha, Xitoy doiralari uchun xizmat qildigan hakkerlar guruhi Osiyodagi telegraf tizimasi to'rdirig'i bo'sib kirib, maxsus Uyghurlarning uchurini egallagan. Xabarda ko'rsatilishicha, Xitoyning bu hakkerlik harakatlari chet eldagi diplomatiya amaldorlari va harbiy qo'mondonlarga o'xshash muhim shaxslarga qaratilgan jasuslik qilmishlarining bir qismi bo'lsa-mu, ammo asosliq nishoni yanada chet eldagi Uyg'urlar ekan. Mazkur xabarni ikki istixborot idorasi amaldori va ikki bexatarlik mutaxassisi oshkorlagan bo'lib, Xitoy hakkerlari Turkiya, Qozog'iston, Malayziya, Hindiston va Tailand qatorliq Uyg'urlar ko'p o'ltiroqlashgan davlatlarining telegraf tizimasiga hujum qilib kelgan. Ammo Xitoy doiralari Uyg'urlarga qarata to'g'ri hujumi qo'zg'aganligini inkor qildi. Bundan bir hafta burun Xitoy hakkerlarining Uyg'urlarning yanfullariga hujum qilib, muhim uchurlarini o'g'irlaganligi har qaysi xalqaroliq taratqularda e'lon qilingan edi. Mursining o'g'li vafot bo'ldi. Misrda nohaq sotlangan mahkamada olamdan o'tgan davlatning demokratik yo'llar orqali saylangan tunji prezidenti Muhammad Mursining kichik o'g'li Abdulla Mursi yurak kasali qo'zg'olib ketib vafot bo'ldi. Misrda tunji qitim xalq tarafidan saylangan marhum Muhammad Mursining cho'ng o'g'li Ahmad Mursi Anatoliya agentligiga bergan bayonotida qarindoshi Abdullohning yurak kasali qo'zg'olib ketib, doktorxonada davolash unum bermay vafot bo'lganligini aytdi. Mursi oilasining advokati Abdul Mo'min Abdul Maqsudmi Abdulla Mursining vafot bo'lganlik xabarini jazmlashtirdi. Muhammad Mursi iyun ayida sud mahkamasi zalida yurak kasali qo'zg'olib ketib olamdan o'tgan edi. Uning jinoyatsimi qattiq bexatarlik tadbirlari bilan xuddi dadasiga o'xshashlar faqatli oilasi, tog'ilari va bir qancha yaqin do'stlarining qatnashishiga ruxsat qilingan murosim bilan dadasining mazariga yaqin joyga dafn qilindi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh, ayatki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.